Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Tabinur korxonasida mana ishlab chiqarilayotgan rotan stol stullarimizni stollar ikkitali bo'ladi. Ko'rib turibsiz, bitta oynada, oynasi каленый bo'ladi, pastdan mana non, choy, suv qo'yishingiz mumkin. Barchasini rezinalariga 5 yilga garantiya beramiz. Stulda tagida unda mana shunday kreslar bo'ladi. Bu stulga o'tirganingizda asosiy kuchni shu kres tushadi va mana bu rezinlar cho'zilib ketmaydi. Temirlarga ham полный краска sepganmiz, ko'rib turibsiz. Karcha bilan yuvganingizda ham bularimizni zangi chiqmaydi. Доставка xizmatimiz O'zbekiston istalgan joyingizga bepulga, tekin yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy Nur korxonasida. Bu videomizga bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha bepulga, tekin yetkazib beramiz. Bizani mahsulotlarimiz xuddi mana shunday Tabiiy Nur brendda chiqib, nomerlarimiz 91lik 899 29 93 nomerlari yozilgan bo'ladi. Доставка xizmatimiz O'zbekiston bo'yicha bepul, ya'ni manzilingizgacha bepulga, tekin yetkazib beramiz. Stullarimiz tagida xuddi mana shunday yana ko'rib turibsiz, tuyoqlari ham bor, kafelni ham, laminatni ham qirib qo'ymaydi. Manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin.